O'sha ayol kishi quloğunu iki marta teshtirsa shirk bo'ladimi degan savol. Shirk bo'ladimi degan gap yo'q. O'zi ayol kishining quloğunu teshtirishligi shar'iy jihatdan usulga ko'ra joiz emas. Usulga ko'ra. Lekin buni ayollarni ziynatli bo'lishligi, ziynatga o'chligi va umumiy balvo sifatida usulga zid ravishda ulamolar fatvo bergan. Faqat o'shanda bitta teshtirishlikka joiz. Ikkita teshtirsa, uchta teshtirsa usulga ko'ra joiz emas-da o'zi. Bitta joiz berildi, yana bo'lsa yana teshtirib, hamma yo'g'ini teshtirib oladi. Yani, quloq qolmaydi, burun qolmaydi, labi qolmaydi, tiliga ham taqiyapti hozir. U joiz emas-da u. Tabdili xalqillahu. Qoshlarga taqadiganlar bor ekan. Qoshlarga taqib tashlaydi, hamma yo'g'iga taqib oladi. Bo'lmaydi u. Usulga zid u. Illa joiz bitta. Bitta teshsin, joiz. Şu iki de kıp koygarla ki bitir varıp tavba kısa inşallah boladı. Ha tavba kısa boladı. Tavba kısa inşallah. Tavba kabul bulsa inşallah yakışı boladı. Selamun aleyküm. Bunda rahmet. Vaktiz giraz bulmayın. Cezakallah.